Assalomu alaykum. Insta olamdagi mana muxlislarim, qareylar, mana bunaqagi oppoq farishtachalar. Bugun o'zimizning yurtimizga Xudo xohlasa xojonalarimiz uchishyapti. Biz astoydil shulardan bitta haqiqatdan ham chiroyli duo olgimiz keldi. Marhamat ayajon. Qani bitta duo qilinglar. Ayajon, marhamat. Qani kim duo qiladi? Xojon, katta oya bo'lmanmi deydi. Katta oya. Nechida yoshlari? Yoshim 68. O, 2 kam 70. 2 kam 70. Qani ayajon, bitta duo qiling. Ilohimiy. Uzubillahi shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Allohimga hamd sanolar, behisob shukrlar bo'lsin. Mana shunga aziz, ajoyib Allohning uyini, Ka'bani ko'rdik. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam darajalariga kirdik. Allohga ming bor shukr, behisob shukr, behisob hamd sanolar bo'lsin. Ilohim hammaga O'zbekistonda hamma xalqiga, hamma odamlarga shunday ajoyib yerlarga borishni Alloh nasib qilsin. Amin. Hamisha hammamiz tinch bo'laylik. Mana shunday ajoyib joylarga jo'natgan farzandlarimizni umrlari uzoq qilar, ulug' tanjonlari sog' bo'lib, nek niyatlari uchun niyatlari yetsin. Tilagan ilohim niyatlaringga yetinglar, xushaqaringlar, bolalaringni baxt kamolini ko'ringlar. Shunday aziz joylarga borishlikni Alloh nasib qilsin. Alloh chaqirsin. Amin. Alloh akbar. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Hozir. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, rahmat ayajon. Alloh salomat qilsin. Tengingiz sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Aytganingizga kelsin.